ajralgan bo'lsangiz, emotsional bog'lanib qolgan insoningiz bilan hozir muloqot qilmayotgan bo'lsangiz va depressiyada bo'lsangiz, 3 ta bomba maslahatda beraman. Birinchisi, band bo'lishingiz, maksimal darajada 24 soatingizni iloji boricha ish, o'qish, ibodat nima bo'lsa, butun fokusingizni mana hayollardan olib o'sha ishingiz, o'qishingizga berishingiz. Ikkinchi maslahat, qabul qilishingiz, ya'ni miyaga постоянно takrorlash. Bo'ldi, u inson yo'q. Chunki agar qanaqadir ichki hissiyot bo'lsa, yana o'sha inson qaytib keladi, umidvor bo'lib yashash juda qiyin bu insonga. Azob berib yuboradi. Как будто ikkita o'tda orasida qolgandek bo'lasiz. Yo'q inson, bo'ldi, hayotimni davom ettirishim kerak. Uchinchisi, rivojlanish. Chunki bitta joyda qotib qoladigan bo'lsangiz yoki cho'kib ketadigan bo'lsangiz, bundan yomoni yo'q. Naborotda rivojlanib, успешный bo'lib, zo'r bo'lib ketganingiz yaxshi emasmi? Shunda afsuslanmaysiz.